Assalomu alaykum hammaga. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun juda ham mazali duxovkada tovuq pishirish uslubini ko'rsatib o'tmoqchiman. Buning uchun bir dona tovuqni dumlarini va bo'yin qismlarini pichoq bilan olib tashlaymiz. Tovuğumuzu tayyorlab oldik. Endi esa tovuğumuz uchun ishlatiladigan sousini tayyorlab olamiz. Sousi uchun chesnok ishlatdim, yarim ta piyoz, 3 osh qoshiqda smetana, ozgina limonni suvini siqib qo'shamiz, tomat qo'shamiz 2 osh qoshiqda. Yana ham yumshoq bo'lishligi uchun yarim ta kivini ham qo'shyapman. Tuz qo'shamiz, tabga qarab har xil ziravorlardan qo'shamiz. Endi tovuğumuz uchun ishlatiladigan eng asosiy aralashmamizni tayyorlab olamiz. 1 osh qoshiqdagi uk susimizga 3 osh qoshiqda sut qo'shib, yaxshilab aralashtirib, hali ishlatilmagan yangi shpirisni yaxshilab yuvib tashlaymiz va aralashmamizni tortib, tovuğumuzni har joyiga xuddi shunaqa qilib yuborib chiqamiz, ya'ni ko'l qilgandagi ko'l qilib chiqamiz tovuqlarimizni. Bu usulda albatta tayyorlab ko'ringlar. Juda ham tovuqlar yumshoqqina og'izda eriydigan bo'lib chiqadi. Ana endi boyagi tayyorlab olgan sousimizni yaxshilab tovuğumuzni hamma joyiga bir xil qilib surib chiqamiz. Tovuqlarimizni duxovkada 180 gradusda 1 soat davomida pishirib olamiz. Juda ham yumshoqqina, ta'mi o'zgacha ta'mli, mazali tovuq bo'lib chiqadi. Albatta sizlar ham xuddi shu ko'rsatgan uslubimda tayyorlab ko'ringlar. Videoyim sizlarga ozginagina foydali kelgan bo'lsa, men bundan juda ham xursand bo'laman. Izohlarda fikringizni yozib, kanalimga obuna bo'lishni unutmanglar. Kelgusi videolarimgacha omon bo'linglar.